Assalomu alaykum, hafta bozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugungi syomkamiz yana o'sha darvozalar markazi Namangan shahridan olib boryapmiz. Darvozalarni ko'ringlar, xilma-xilligini. Bugun xudo xohlasa mana shu chiroyli so'nggi fasondagi 2024 yilda hit trendda bo'lib turgan darvozalarni syomka qilib e'tiborlaringizga havola etamiz. Ko'ringlar, oralarida qaysi biri sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlariga qaysi viloyatdan bo'lishidan qat'iy nazar telefon qilib bog'lana olasizlar. Yuzgacha bespilotni yetkazib, bespilotni o'rnatib berish xizmatlari mutlaqo tekin. Faqatgina sizdan mana shu darvozani kvadrat metriga pulini to'laysiz bo'ldi. To'liq ma'lumot uchun videolarni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, darvoza o'rnatmoqchi bo'lib yurgan tanishlarga mana shu videoni polisa qilib qo'yish esingizdan chiqmasin. Mana shu ko'rib turgan darvozalarning muallifi usta Abdulaziz. Ancha yillardan beri yurtdoshlarimizga mana shunday chiroy-chiroy darvozalarni yasab, xalq xizmatida birinchi marta syomkamiz emas, avval videolarimizni ham ko'rsatib tanishtirib o'tganmiz. Ko'pchilik tanisa ham kerak. Charchamayapsizmi usta, ishlar bilan? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Ustalarga qiynalmay. Xalq xizmatida. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. Bugun ham chiroyli-chiroyli darvozalarni yasab terib qo'yibsiz. Buni yurtdoshlarimizga tanishtirib, narx-navolari, qanaqa materiallardan yasagansiz, necha yilgacha ishlaringizga kafolat beryapsiz, shular haqida bir tanishtirib o'tsangiz. Xudo xohlasa, avvalambor assalomu alaykum. Bizni YouTube orqali kuzatib turgan obunachilarimiz, avtobozor obunachilari, yaxshimisizlar? Xudo xohlasa, zakazga bo'lgan darvozalarimiz tayyor bo'ldi. Egalariga endi ustunovka qilib berishdan avval bir tanishtirib o'tsak, xudo xohlasa, klientlarimiz uchun ham bir manfaatli bo'lib, kimdir uyiga shunaqa darvoza qo'ysa, xudo xohlasa, xursandmiz. Qilgan ishlarimizga inshaalloh ozgina mehnatimizga bir layk bosib, kommentariyani portlatib tursa, xudo xohlasa, biz yangiliklardan charchamaymiz. Xo'p, trenddan tushib ketgan Samarqand Foson darvozamizdan boshlasak, Samarqand Fosonimizni original varianti Andijon marhamat ko'rinadi. Ikki yo'ni tegi rossiysk 50 shvillar, 6 ga 4 profillarimiz 1.7 ga 1.5, listimiz 1.8, 2 qavat u tepletlik, toza avtomobilni kraska, toza devo lakda bo'lgan, gruntovkalarga sepilgan original varianti bo'lgan xudo xohlasa. Bu original variantini inshaalloh garantiyasini beramiz. Har bir ish jarayonini egalariga tashlab turdi, ko'rib turdilar. Shvillari, list, kraska, hamma narsasini ko'rib turdilar, xudo xohlasa. Xo'p, bu darvozamizni 1 kvadrat metrini 1 million 380 ming so'mdan olganmiz. Original varianti bo'lgani uchun. Xuddi shu darvozamizni mana arzon variant bor, o'zini ham tanishtirib o'tamiz. 1 million 380 ming so'mdan originalini olganmiz. Xohlasa, xuddi shu ko'rinishda chiqadi, arzon varianti bor 1 million 200 ming so'mdan. 180 mingga arzon bo'lyapti har bir kvadratdan shunda. Shunaqa, ha. Lekin ko'rinishi bir xil. Ko'rinishi bir xil. Xizmati bilan garantiyasi ikki xil lekin. Shunaqa, sifatida, kraska, materiallarda farqi bor. Xudo xohlasa, darvoza tanlashda adashmasliklari uchun ma'lumotlarni berib, farqlarini tushuntirib o'tamiz. Xudo xohlasa, original variantini tanishtirib o'tdik. Bu arzon varianti 2 yo'nit 10 ga 5 profil, tagi shvellar, 1.5 list. O'zimizdan chiqayotgan devo kraska, o'zimizdan chiqayotgan lakda bo'lgan. Xudo xohlasa, bu Qashqadaryo shahriga borib o'rnaydi. Endi kimdirga imkoniyati original variantga, kimdir arzoniga. O'rtasida o'zining tafovuti bor, o'sha 150 ming, 200 ming farq qiladi. Xudo xohlasa, xohlasa original, xohlasa arzon, originaliga xudo xohlasa garantiyasini beramiz inshaalloh. Necha yil kafolat unga? 5 yil kafolatini beramiz. 5 yil garantiyasi beriladi. Xudo xohlasa, sababi bu xudo xohlasa imkoniyatdan kelib chiqib turib, tajribadan kelib chiqib turib, eng kami 5 yil. Bu darvozalar xudo xohlasa ancha xizmat qiladi. Lekin kamida 5 yil xudo xohlasa. Inshaalloh. Tushunarli. Ko'pchilik haligi chiqarayotgan darvozalaringiz bari qimmat-qimmat darvozalar chiqarasiz deydi. Ko'pchilik mana shu yerdan ham solishtirib olsanglar bo'ladi. Ko'rinishi bir xil, ikkalasi ham bir xil. Oddiy odam ajratib olishi qiyin bu narsani. Lekin mana shu yasagan ustalar o'zlari aytadi, yasalgan material, bo'yalgan kraskasiga qarab narxi ikki xil bo'lyapti. O'shaning uchun haligi nima deydi, o'sha yerdan ham bilishib olsa bo'lar edi. Qaysi nima, kim qanaqa yasaydi. Hop. Keyingi fasonimiz. Keyingi fasonimiz mana bu ham trenddan tushmitdi, xalqimizga yoqdi. Xudo xohlasa, Farg'ona, Qo'qonga bir bo'rnadigan darvoza. Ikki yo'ni tegi rossiysk 12 li shvellar, 1.8 listdan ikki qavat, orasi tegi lavata, avtomobilni devo kraska, gruntovka, toza lakda bo'lgan. U tishuvlarga ahamiyat berishmaydi. Mana darvozamizga qo'yib qo'ygan ruchkamizni, bunda ham ruchkasi bor. Anaqa ruchkalarni o'rni qaytirib beriladi. Ha, qaytirib beriladi. Hozir oq qog'ozlarga ham e'tibor bermaysizlar. Bularni nimaqasi naklaykasi chilinsa mana bu naklaykaga kelib chiqib ketdi mana. Yaltiroq nikeli chiqadi mana. Mana shu hammasi yaltiroq sariq nikelda. Xudo xohlasa darvozamiz original variantda bo'lgan. Doim biz kuzatib borar ekanlar, ko'rib turib ishlarimiz zakaz berdilar. Original variantini 1 million 450 mingdan olganmiz. 2 qavat 1.8 utepleti bo'lgani uchun. Xuddi shuni arzon variant bo'l, ko'rinishi bir xil chiqaveradi, lekin ishlaydigan material, kraskalarda farq bor. Xuddi mana unga o'xshab. Xohlasa arzonni 1 million 200 mingdan, xohlasa originalni 1 million 450 mingdan garantiyalar bilan qilib beramiz. Kraskasi avtomobilni JK2 mokrый asfalt bo'lgan, matviy holatda bo'lgan.
Mana bu qora joyatlari glansiy bo'lgan. Darvozamizning nerjavekalarini ponni shilib ochganimizdagi yana ham chiroylilashib ketadi. Telefon qilsa bir 500 dan ortiq darvoza rasmi bor. Tashlayman, xudo xohlasa yo'qadi inshaalloh klientlarimizga. Demak, ko'rishadi, qaysi bir ma'qul kelsa ustaga bizga mana shuni yasab bering deydi, birga bir qilib yasab beraverasiz. Xudo xohlasa. Mana uni endi egalarini oldi, o'shada shilaylik deydi, shuni hisobiga shilmadik. Egalarini oldi, xudo xohlasa shilib buni ham to'g'rilab beramiz. Tushunarli. Xo'p, keyingi darvozamiz Sirdaryoga o'rnaydi. Sirdaryoga. Bu darvozamiz ikkita yo'nda nelchkalari ham bor. Buni ham xuddi original variantda bo'lgan. Ikki yo'ni tagi Rossiyskiy 12 li shvellar, 1.8 litrdan 2 qavat toz avtomobilni kraska. Tozalak, gruntovka, hamma narsasi bo'lgan. Bu darvozamiz yo'nida ikki yo'nda nelchkasi ham bor. U tarafda turibdi. Nelchkasi o'ta katta bo'lganini hisobiga qo'ya olmadik. Lekin rasmi bor. Nelchkasi bilan bo'lgan rasmi bor. Telefon qilsa tashlaymiz. Xudo xohlasa yo'qadi inshaalloh. Tushunarli. Bu ham juda hashamdor, ko'rkam chiqibdi. Ha, xuddi shu darvozamiz. Fason tushgan. Albatta. Mana bu darvozamiz bu yeri glansiy bo'lgan bo'lsa, bunikini lazer qilganmiz. Tagiga teshuvlarni ham qilib qo'yganmiz. Sababi darvozani yuganda baribir suv tushadi. Suv orqa tarafdan kelib pastdan tushib ketishligi uchun. Demak, ertaga zanglab chirimaslik uchun mana shu yerda teshichalari bor. Bemalol karcherdami, paqirdami suvni sepib, chang bo'lganda, kir bo'lganda yuvib foydalana olasizlar. Xudo xohlasa, buni qo'yishdan avval tagiga kraska sepganmiz, lazer orqasiga ham kraska sepib turib, keyin qo'yganmiz. Sababini qilingan. Maqsad zang chiqmasin, yaxshi xizmat qilsin, klientlarimiz bizdan rozi bo'lib, xursand bo'lib ishlatsin. Bu necha qavatligi? Bu ham 2 qavatli. 2 qavatli. Bu bilan bir xil. Bir xil. Summasi bir xil. 1.200.000 so'mdan 1.450.000 so'mgacha. Telefon qilsa, ya'ni xudo xolisa tushuntiramiz. Kelishadigan, murosa qiladigan joylar bor. Arzon darvozalarimiz bor. 500.000 dan 700.000 so'mgacha. 500.000 so'mdan 1.5 million so'mgacha darvozalar bor. Qaysi biri yoqsa, xudo xolisa kelishuv asosida qilib beraveramiz. Demak, bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimiz qaysi viloyatdan bo'lishidan qat'iy nazar, bemalol ekranda telefon raqamlariga murojaat qilsanglar, ustakalarimiz mutaxassislar tomonidan yana ham to'liqroq ma'lumot beriladi. Videoda ko'rmagan turdagi fasonlar ham ma'lumoti beriladi. E'tibor bersanglar, mana aytib o'tilgan shvellar, mana shu butun rossiyskiy shvellardan foydalanilgan. Ulojo yo'q. E'tibor bersa, butun shvellardan mana shunaqasi foydalanilgan. Rossiyskiy rabot shvellar, xudo xolisi. Tushunarli. Xo'p, bu tarafda Sirdaryoga edi, bu Farg'onaga, Qo'qonga, bu Andijon marhamatga, bu Qashqadaryo shahriga. Qashqadaryoga. Xo'p, bu darvozamiz Samarqandga. Samarqandga ham mana bu tilla ranglisi juda ko'p ketadi. Ishqibozlar ko'p. Bu darvozamiz ham xuddi o'shalar bilan bir xil original varianti bo'lgan. Ikki yo'ni tagi Rossiyskiy 12 li shvellar, 1.8 li toz avtomobilni kraska, nerjavekasi tilla rang bo'lgan. Nerjavekasi tilla rang, mokri, har xil svet bor. Qaysi biri yoqsa, o'shani qilib beraveramiz. Original variantda 1.450.000 so'mdan olganmiz. Arzon varianti bor, xuddi shu ko'rinishda chiqadi, 1.200.000 so'mdan. Xudo xolasa. Tushunarli. Bu darvozamiz bilan bir xil. Bu darvozamiz Samarqandga o'rnaydi inshaalloh. Soqqali fason darvoza deymiz. O'ta skromniy fason. Skromniy. Ancha munchaga modasi o'lmadi. Ko'pincha videolarimizda bo'ladi bundan. Xo'p, iniga 3.70, bo'yiga 3.80 bo'lgan original variantda bo'lgan darvoza. Kredit kalitkasi o'ngda. 1.8 li, 2 qavat, toza avtomobilni kraska, rangi mokri asfaltda o'zgina ochiroq bo'lgan. O'zgina ochattirib qo'yganmiz, lekin matviy bo'lgan. O'zlariga matviy yo'qar ekan, skromniyroq bo'lsin deydilar. To'xolisi matviy qilib yildik. 1.350.000 dan olganmiz original variantini. Arzon varianti 1.200.000 dan chiqadi. Shu aytganimizdek 10x5 profil o'zimizdan chiqayotgan Devo kraska arzon varianti bo'lsa chiqadi. 1.200.000 dan. Original variant bo'lsa 1.350.000 dan chiqadi. Ko'rinishdan ham ancha baquvvatligi bilinib turibdi. Keyin yana bitta narsa, yildan yilga mana qanday yangi fasonlar chiqib ketaveradi, lekin bu umumiy fasoni modasi o'lmaydi-yo fasonda. O'lmaydi, albatta. Qancha yillar o'tsa ham e'tibor bersanglar, skromniy fasonda modasi o'lmaydi. I baquvvatligi mana shu yillardan ham bilinib turibdi, qanaqa materiallardan foydalanilgani. Qoqqali fason, bu ham shvellarning atrofi? Albatta, atroflari tagi shvellar bo'lgan. Darvozaning o'zi ekan, hali maydalab qo'yganmiz. Qanotini o'zini tiklaganmiz. Buni rasm bor, to'liq rasmi bor. To'liq rasmini Telegramdan tashlab berasiz, ko'rmoqchi bo'lganlarga. Shundoq dogovor qilamiz, dogovorga yozamiz. Rossiyskiy shvellar toza kraska deb egalariga shuni rasm bo'lib tashlaymiz. O'sha narsani bizdan kutib olishadi, xudo xohlasa. Tushunarli. Garantiyasini beramiz. Bu Dubay fasonmi? Dubay fason ham juda ko'p xalqimizga yoqyapti hozir. Xo'p, razmeri iniga 3.70, bo'yiga 3.90 bo'lgan. Buni tepasida nelchkalari ham bor, taxiyasi ham bor. Ikki yo'li tagi Rossiyskiy 12 li shvellar, 1.8 litrdan 2 qavat. O'zgina glansiy holatda bo'lgan, shumkali holatda bo'lgan, xudo xohlasa. Original variantda 1.450.000 dan olganmiz buni ham. Qayerga yasaldi? 1.8. Bu xudo xohlasa Buxoroga ketadi. Tashqariga ochilar ekan-a bu? Ha, tashqariga o'shadan 3 tadan o'shiq-mo'shiq qo'yganmiz shuni hisobiga. Darvozamiz og'ir bo'lgani uchun.
o'sha 2 qavat, o'sha chumkali variant bo'lganini hisobga og'irlashib, og'irlashib ketadi. E'tibor bersangiz, mana 3 tadan mana oshimoshi tepada bitta, o'rtada bitta va bu yoqda yana 3 tadan oshimoshi. Va buni e'tibor berasizlar, kraskasi qanaqa akkurat ishlangan, umuman ulangan, qo'yilgan joyi bilmaydi, как заводской deb bilinib turibdi. Agar sizlarga ham bilinayotgan bo'lsa, e'tibor berib, baho berasizlar ustalarimizning mehnatlariga. Mana shunday yozda 40 gradus issig'ida mana shu temirda suvarka qilib ishlayotgan ustalarimizning mehnatiga bittadan like bosib qo'yasizlar do'stlar. Xo'p, buni orasida qanaqa materiallar shunkada foydalangan? Xo'p, orasiga stiklovata solamiz. 2 qavatli bo'lsa, stiklovata anchimcha shum ushaydi. Shuning uchun shumkali qilamiz. Bu xolisi bu darvozamiz shunda o'rnagandan keyin juda ham chiroyli turadi. Polni o'ynagan rasmlari bor, taxiyalari bilan juda chiroyli turadi o'sha holatda. Garantiyasini beramiz, xudo xolisi. Bunga 5 yil garantiyami? Albatta, hamma darvozalarimizga original variantda bo'lsa, panaroq joylarda bo'lsa, endi pastiyani yomg'ir suv uchib tursa ham bo'lmaydi. Pana joyda bo'lsa, original variant bo'lsa, kafolatini beramiz, xudo xolisi. Tushunarli. Agar to'liq o'rnagandan keyingi ko'rinishi Telegramdan ustaga tashlab bering desanglar, Telegramdan ijtimoiy tarmoqlar orqali ekranda telefon raqamlariga murojaat qilsanglar, o'rnagandan keyin haligi uyni fasadiga qanaqa tushgan, uyni o'rnashi qanaqa o'shani Telegramdan tashlab beradi albatta sizlarga. Albatta, o'zimiz borib, razmirlarni olib, joylarini ko'rib, unga qarab turib, zazurlarni qo'yib, chetki qilib o'zimiz o'lchab, xudo xolisi o'zimiz ustunovkalarni qilib beramiz. Ikkilanib turganlarga maslahat beriloram, qanaqa darvoza o'rnatsamki, meni fasadim mana shu ustaga, ko'ring mana darvozaxonam ani devorlarim shunaqa, qanaqasida o'rnatsamgida ikkilanib turganlar ko'pda, maslahat berilaveradi. Albatta, telefon qilib joylar rasmlarini tashlashsa, tunkafon bo'lgan bo'lmagan yo keyinchalik tunkafon qilishadimi, qanaqa remont qilishlariga qat'iy nazar, biz mana sizga darvoza yarashadi, mana bu yarashmadi deb turib maslahatlarimizni ham beraveramiz. Aloqaga chiqib bemalol maslahat olishlari ham mumkin. Tushunarli. Teskari arka darvozamiz. Yarim tayyor holatda. Yarim tayyor holatda. Nimaga tikladik? To'g'risi gap, klientlarimiz tezroq o'rnatib bering deganlar uchun darvozani yig'ish qiyin bo'lyapti. Sababi to'y sezon. Hammaga zarur. O'shaning uchun darvozalarni yig'ish o'zgina qiyin bo'lyapti. Bes kraska holatini ham ko'rsatib qo'ydik. Darvozamiz Farg'ona Yozyovonga o'rnaydi. Demak, Yozyovonga. Yozyovonga. Ikki yo'ntagi rossiyskiy o'rli shvellar 1.8 dan 1 qavat variantda bo'lgan. Bu xolisi original variantda o'zi. Bu hali qanaqa teskari gitarami, qanaqa? Teskari, ha, gitara foson deyiladi. Gitara fasonda teskari arka. Ha, gitara fasonda mana bu joyda bu arkasi chiqqan darvozani ham aytiladi. Buni teskari arka deymiz. Teskari arka. Ha, haligi cho'rnavoy holati bu. Suvarkadan chiqqan holati. Mana bu vibralardan foydalanadi. Ya yaqinda ko'rsatib. Albatta. Mana qangi, nima deydi buni? Profilimi o'sha? Operator profil. Mana qayana, mana nima anjoncha. Buchakchasi, anjonchasi. Hali ozgincha ishlari bor. Kerakli hamma narsadan foydalanib yashab. Deysizmi, mana shunaqa narsalar deysizmi. Xullas, bu kraskadan oldingi holat. Endi buni kraska sepishdan oldin ma'lumot o'nda aytaylikda, buni tozalanadi, to'g'ri? Bir qator jilvirlab, tozalab turib, gruntovkasi sepilib, keyin kraskasi beriladimi? Albatta, shuning uchun tikiladik. Buni yana ozgina ishlari bor, sababi mana arkalariga quyadigan jo'tlarimiz bor hali. Buni birinchi navbatda simchotga qilib, polni mana bunaqa yaltiroq holatga olib kelinadi. Keyin birorta chok qoldirmasdan hamma joyini shpulovkada yamab chiqiladi. Tozalab, keyin gruntovka, keyin kraska, keyin lak. Bu ochiq joylarda suvarkalardan asar ham qolmaydi. Hammasi yopilib ketadi. Birorta ochiq joy qolmaydi, teshik qolmaydi. Tushunarli. Demak, mana shu ko'rsatgan darvozalarimiz sizlarni qiziqtirsa, bemalol ekranda telefon raqamlariga murojaat qila olasiz. Biz nafaqat O'zbekistondan, balki qo'shni Qirg'izistondan, Tojikistondan ham ko'plab yurtdoshlarimiz kuzatishadi-da. Biz kuzatadigan obunachilarimiz orasida o'sha yerlarga ham ustalarimiz tomonidan yetkazib berilgan variantlari bor-a, o'sha Do'stlik tamojni postgacha. Literalkagacha olib borib beramiz. Agar kelishib qolsak, o'zimiz o'ri ustunovkalarni qilib beraveramiz. Tojikiston, Qirg'iziston, xudo xolisa. Lekin mana shu materiallarni ham bir tanishtirib qo'ysangiz, bu butun yangi hammasi. Ha, mana shunaqa holatda keladi, mana mashinaqa holatda keladi. Endi bularni kesib, maydalab bu holatga olib kelamiz. Mana ko'rishlar mumkin, hammasini yonidagi rossiyskiy shvellarda bo'lgan. Sababi hamma original variant qo'qilibdi, sabab ko'proq xizmat qilsin degan maqsadda. O'shuning uchun tavsiya qilamiz, original variantni qildirishaversin. Xudo xolisa duo qilib ishlatishadi inshaalloh. Ko'rib turganlardek, hozir darvozachi ham ko'p, darvoza sexi ham ko'p. Internetda har xil holatlar bo'lyapti, ko'pchilik ishonib olish qiyin bo'lyapti, lekin biz tanishtirayotgan ustamiz, necha yildan beri ishlayapsiz? Xudo xolisa bu yil 13-yil. 13 yildan beri mana shu darvozalarni yasab, ish joyi tayin, ustaxonasi, sexi tayin, manzili tayin bo'lgan ustalarimizdan. Agar mana shunaqa darvoza xizmati, temir xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekranda telefon raqamlariga murojaat qila olasizlar. Kelmoqchi bo'lganlarga, ishingizni bir sexingizni tepasidan bir ko'rib, o'zimiz guvoh bo'lay deganlarga manzilni aytib qo'ysangiz. Xo'p, manzilimiz Namangan shahri, Lola Jahon bozoriga yaqin joyda joylashgan. Dastavka ustunovka xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul. O'zimiz borib, o'lchab, razmirlarni olamiz.
Şuna. Telefon qilsa, bafurze darvozani ma'lumotlarini, fasonlarini tashlaymiz. Xudo xolisa bundan da zo'r fasonlar bor. Bundan da zo'r darvozalarimiz bor. Xudo xolisa qaysi biri ma'qul keladigan bo'lsa, inshaalloh hammasini olib berib, chiroyli ustunovkalarini qilib beramiz. Tushunarli. Demak, sizlar videoda ko'rmagan turdagi fasondagilar, darvozalar ham sizlarni qiziqtiradigan bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. O'sha video avvalda aytib o'tilgandek, 500 xil ko'rinishdagi darvozalarni sizlar xohlagandek razmerda yasab, xudo xolisa yetkazib berishadi. İnşallah. Charchamang ustaga, ishlaringizga rivoj. Rahmat, kelganingiz uchun. Charchamanglar. Ustalarimiz mehnatlarini bittadan like bosib, munosib baholab qo'yinglar. Ko'ryapsizlar, issiqda, jaziramada 40 gradus issiqda xalq xizmatida. İnşallah hammamizga o'sha qilayotgan kasbkorimizga Alloh barakasini bersin.